Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Aziz tinglovchi. Hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Bo'lgan voqea. Bu voqeaga chamasi 3 yil bo'ldi. 1 yil avval zarurat yuzasidan 100 dollarni so'mga almashtirib bozor qilmoqchi bo'ldim. Ishdan keyin bozorga o'tganim uchun kech tushib qolmasligi uchun shoshdim va yo'l-yo'lakay bozorda dollarchilardan so'm olish uchun bozor kiraverishidagi dollar bormi, dollar olamiz deb turgan yigitlardan biriga pulni uzatdim. Sanab oling, opa dedi, baland bo'ylik, ko'z qoshi qoragina yigit. Uning pul sanashiga qoyil qolarkanman. Allohga tavakkal. Musulmonmiz-ku. Sizga ishonaman, uka deb pulni oldimu, bozor ichiga kirib ketdim. Ketishib qolgani uchun niyatimdagidek bozor qila olmadim. Uyga qaytgach, qilgan xarajatim va pulni hisoblab hayron qoldim. Anchagina kam chiqdi. Mayli. Adashgandir degan xayol qildim. Ertasi kuni ishdan chiqib yana bozorga bordim. O'sha yigit yoniga borar ekanman, meni ko'rib teskari qarab olayotganiga hayron bo'ldim. Kechagi sizdan pul almashtirgan edim. Pulingiz ancha kam chiqdi. Nima? Sizni tanimayman, kimsiz? Iya. Kecha sizdan pul almashtirdim-ku. Yolg'on gapirmang. Mendan almashtirmagansiz opa deb yolg'onni hatto kiprik qoqmay gapiryapti. Bozorda urushib yulishganlarni juda yomon ko'rardim. Ortiqcha tortishning keragi yo'qligini tushundim. Eh, ayol kishimanda. Mayli. Allohga soldim. Buyurmasin. Farzandlaringiz bordir deb yubordim. Yaqinda to'yim. O'ting opaginam dedi masxaromiz kulimsirab. Ko'rinib turibdi, u mendan ortiqcha mashmashasiz qutilganiga xursand. Demak, shunday bo'lish kerak. Demak, menga nasib qilgani shu. Uyga qaytdim. Oradan bir yil o'tib, o'sha yigitni ishxonada, raddomda ko'rdim. Yuzi juda tashvishli turibdi. Jimgina o'tib keta olmadim. Atay, salom alik qildim. Yuzdan ko'rinib turibdi, yigit hatto meni tanimadi. Balki undan keyin eslamagandir ham. Lekin yigit meni o'zining biror tanishiga o'xshatdimi? Opajon, keliningizni olib kelgandim. Juda qiynalib tug'di. Endi chaqalog'imizning mazasi yo'q. Opa, siz doktorlar bilan tanishsiz. Kiring, ko'ring. Nima desa tayyormiz. Qancha pul desayam sizni quruq qo'ymayman. Iltimos opa, yordam bering dedi cho'ntak kavlab. Pulni qo'ya turing, lekin hozir men kirib doktorlar bilan gaplashib ko'ray. Sizga chaqaloqning holatini aytaman. Kirdim, ko'rdim. Chaqaloqning ahvoli og'irroq edi. Shifokorlar qo'limizdan kelganini qilyapmiz. Duo qilinglar. Qolgani Allohdan deb javob berishdi. Reanimatsiyadan chiqar ekanman, xuddi men aybdordek his qildim o'zimni. Allohim, o'shanda aytgan gaplarimni qaytarib oldim deya ko'nglimdan o'tkazdim. Yigit tomonga yurar ekanman, o'zimni shunaqayam tanishtirgim keldi. Lekin hozirgi vaziyatda buning mavridi emasligini tushundim. Xulosam, men u yigitni yomonlashdan yiroqman. Shunchaki bu voqea o'zim uchun ham bir saboq bo'ldi deb Malika Azamjonova. Tamom. Hikoya Ummu Zaynab Ummoning shaxsiy Telegram kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.